Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Eng so'nggi o'zbek va jahon futboliga oid xabarlar aynan shu yerda bo'ladi. Videoga like bosing hamda o'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Ha, aytgancha, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Biz esa boshladik. Lewandowski shubhasiz Barselonada qolaman. Kataloniyaning Barselona klubi hujumchisi Robert Lewandowski jamoadagi kelajagi haqida fikr bildirdi. Bu Ispaniya matbuoti emas, balki bir jurnalistning gazetadagi bir maqolasi, lekin hamma ommaviy axborot vositalari ham emas. Men keyingi mavsum qayerda o'ynashimni bilaman va bunga aminman. Ular bir kun undoq deb yozsa, bir kun bundoq deb yozadi. Shuning uchun men ularga e'tibor qaratmayman. Men Barselonada qolaman, dedi Lewandowski. Do'stlar, sochingiz to'kilib ketyaptimi yoki soqolingiz chiqmayapti, unda yechimi Sof Sado internet markazida. Sizlarga mana bunaqa minoksidli mahsulotlarni tavsiya etamiz. Bu mahsulot olasiz, 2 oy davomida sochga yoki soqolga foydalanasiz, mana bunaqa ko'rinishga keladi. Agar buni dorini zakaz qilib xarid qilmoqchi bo'lsangiz, videoning ostidagi nomerlarimizga bog'lanishingiz yoki do'konlarimiz Moskvada metro Avtozavodskaya 3-chi yo'ldan chiqishda, Sankt-Peterburgda Senoy plosh, ulitsa Sadovoy 32. Mourinho Turkiyada ish boshlashi mumkin. Roma klubi sobiq murabbiyi Jose Mourinho Fenerbahçe'de iş başlaşı mümkün. Türkiye klubu jamoada hujumchi Edin Dzeko ve himoyachi Leonardo Banucci'nin borligi mutaxassisning jamoaga kelish imkoniyatlarini oshiradi deb hisoblamoqda. Avvalroq portugaliyalik qachon murabbiylik faoliyatiga qaytish haqida gapirgandi. Janubiy Koreya futbolchilari va xodimlarining Osiyo Kubogi paytida pul tikish evaziga kart o'ynagani oshkor qilindi. Janubiy Koreya terma jamoasining ba'zi futbolchilari va xodimlari Osiyo Kubogi paytida pul tikish evaziga kart o'ynagani ma'lum bo'ldi. Koreya futbol assotsiatsiyasi tomonidan o'tkazilgan tekshiruv natijasida ular turar joy zalida har bir o'yin uchun 1000 dan 5000 vongacha belgilangan narxlarda kart o'ynagani tasdiqlandi. Tashkilot rasmiysining xabar berishicha, har bir o'yinda eng ko'p mablag' bo'lgan futbolchining yutqazgan puli 40-50 ming von. 30-38 AQSh dollari oralig'ida ekanligi aniqlangan. Biroq assotsiatsiya ular o'rtasidagi o'yinni qimor deb hisoblamagan. Shunga qaramay, unda ishtirok etgan terma jamoa xodimi ishdan bo'shatilgan. Qayd etilishicha, mazkur o'yinlarda asosan 28 dan quyi bo'lgan yosh futbolchilar ishtirok etishgan. Avvalroq terma jamoa lagerida Son Hyomin va Li Kan In mushlashgani to'g'risida xabar berilgandi. Fodening narxi 130 million yevroga yetdi. Transfer Market internet portali futbolchilarning yangilangan narxlarini e'lon qilmoqda. Unga ko'ra, Manchester City o'ng qanot hujumchisi Phil Fodening yangi qiymati 130 million yevroga yetganini aytgan. 23 yoshli angliyalik dekabr oyida 110 millionga baholanayotgandi. Uning yangi qiymati 20 million funtga ko'tarildi. Manchester City tarbiyalanuvchisi joriy mavsum shaharliklar safida 41 o'yinda 18 ta gol urib, 10 ta golli pas berdi. Shomurodovning Monsaga qarshi o'yini qanday baholandi? Italiya seriyasi 29-inchi turdan o'rin olgan Monza Cagliari bahsi bo'lib o'tdi. Uchrashuv mezbonlarning 1-0 hisobidagi minimal g'alabasi bilan yakunlandi. Uchrashuvdagi yagona golni 41-inchi daqiqada Daniel Maldini jarimadan kiritdi. Eldor Shomurodov asosiy tarkibda maydonga tushdi va to'liq 84 daqiqa o'ynadi. SofaScore talqiniga ko'ra, Shomurodovning o'yini 7 balga loyiq ko'rildi va jamoasining eng yaxshi o'yinchisi bo'ldi. Abbosbek Fayzullayev gapiga javob berdi. SSK futbolchisi Abbosbek Fayzullayev sport24.ru saytiga qisqa intervyu berib, nega keyingi o'yinlarda zaxirada qolib ketayotgani sababini aytdi. Men to'g'ridan to'g'ri fikrim bildirilgan xabarni ko'rdim va unda men bosh murabbiyga nega o'ynamayotganim haqida savol bergandek bo'lib qoldim. To'g'risi o'zim ham hayron qoldim, agar meni noto'g'ri tushungan bo'lsa-chi. Ayniqsa birinchi navbatda bosh murabbiy. Men faqat jurnalist savolga javob berdim, o'ynashni istashimni, lekin buni men emas, bosh murabbiy hal qilishini aytdim. Bu gapda hamma so'zlar o'z joyiga qo'yilgandek, lekin mazmuni biroz boshqacha chiqishi mumkin. Muxlislardan bu masalada ko'p o'ylamasliklarini va xavotir olmasliklarini so'rayman, deyiladi Abbosbek Fayzullayev nomidan keltirilgan izohda.